Assalomu alaykum. Siz hozir GS Cameraman kanalini tomosha qilmoqdasiz. Biz kanalimizda kunning muhim yangiliklari, dunyo xabarlari, kino olami va butun dunyo kriminal avtoritetga ega shaxslar hamda vor zakonlar to'g'risida ma'lumotlar berib boramiz. Jumladan oldingi videolarimizda Shayx Hamza, Kamchik Kalbayev, Vyacheslav Ivankov, Yapolchik, Yuldosh Ashurov, Batir Buxarskiy, Bahti Tashkentskiy, Dato Tashkentskiy, Guram Tashkentskiy, Ahtam Samarkandskiy, Gennadiy Karkov, Mongol, Vasya Brilliant, Mais Karapetyan, Shakro Molodoy, Lato Guli, Ded Hasan, Ravshan Linkaranskiy, shuningdek Alisher Usmonov, Ghafur Rahim va Salim Boyvachcha haqida qo'ldan kelgancha ma'lumotlar berganmiz. Ani Tariel Guramovich Svanning Tikibuli konida tug'ilgan. Uning otasi minada qulash paytida vafot etgan. Ommaviy axborot vositalari ma'lumotlariga ko'ra, bunga Tariel otasining kasbini tanlamaganligi sabab bo'lgan. 17 yoshida u talonchilik va o'g'irlikda ayblanib, 8 marta koloniyalarda bo'lgan. Kommersant xabariga ko'ra, 1980 yillarda u Moskvadagi eng hurmatli vor zakon deb hisoblangan. 90 yillarda u Parijga, so'ngra Ispaniyaga ko'chib o'tadi va u yerda qurilish ishlari bilan shug'ullangan. 2005 yilda Ispaniya huquqni muhofaza qilish idoralari Yevropadagi eng yirik politsiya operatsiyalaridan biri VASP'ni o'tkazdilar. Zirhli transport vositalarini tashuvchi va vertolyotlardan foydalangan holda 400 dan ortiq politsiya xodimi Barselona, Alicante, Marbella, Fuengirola, Benalmadena va Torremolinos kurortlarida aniani joylashgan obyektlar joylarda 50 yaqin qidiruv ishlarini olib borishdi. Aniani o'zi qochishga muvaffaq bo'ldi, ammo 12 yoshli qizi politsiyada qoldi. Tayvanchi laqabli Olimjon To'xtaxonov operatsiya haqida shunday dedi: "Men uni yomon odam deb aytmayman. U yaxshi aloqada bo'lgan biznesmen." 2006 yil aprel oyida Aniani Rossiya fuqaroligini oldi va Moskvada istiqomat qildi. 2008 yil iyul oyida politsiya Prigovskiy suv omborida kemada uchrashuv o'tkazgan jinoiy hokimiyatlarni qo'lga oldi. Ulardan 39tasi vor zakonlar. Ularni hibsga oldi. Ommaviy axborot vositalari ma'lumotlariga ko'ra, hibsga olinganlar orasida gruziyalik vor zakonlar Aniani tarafdorlari ham bor edi. 2009 yil 11 iyunda Aniani tadbirkorlarni o'g'irlash ayblovi bilan hibsga olingan va advokatlar Anianini ozod qilish uchun 15 million rubl taklif qilishdi, ammo sud uni hibsda qoldirdi. 2010 yil 19 iyulda sud Tariel Anianini 10 yilga ozodlikdan mahrum qildi. Uning advokati Tarot ustidan sud jarayoni qonunga zid ravishda o'tkazilganini aytdi. 2010 yil 16 sentyabr kuni Moskvada Tverskaya ko'chasida Ded Hasan taxallusi bilan tanilgan Aslan Usayanning jinoiy idorasiga hujum uyushtirildi. Ommaviy axborot vositalarida tarqatilgan versiyalarga ko'ra, bu urinish Hasan va Tar o'rtasidagi jinoiy namoyishga sabab bo'lgan. Bir yil oldin Tariel Aniani Yaponchik taxallusi bilan tanilgan Vyacheslav Ivankovning yana bir jinoiy hokimiyatiga suiqasdda ishtirok etgani haqida xabar berilgan edi. 2011 yil mart oyida Rossiya ma'murlari mamlakat huquq-tartibot idoralarining iltimosiga binoan Tariel Anianini Ispaniyaga topshirdilar. 2013 yil 16 yanvar kuni Moskva markazida vor zakon Aslan Usayan o'ldirildi. Qotil Old Fayetson restoranda chiqib ketayotganda maxsus kuchlarda ishlatiladigan o'rnatiladigan susturuvchi bilan val hujumidagi miltiqdan generalni otib tashladi. Tergovchilar Ded Hasan, Tariel Anianini boshchiligidagi raqib mafiya urug' vakillari bilan bo'lgan eski mojaroning qurboni bo'lganiga ishonishadi. 2019 yil 9 aprelda u Orenburg viloyatidagi Chorny Delfin koloniyasidan ozod qilindi. O'zining bayonotiga ko'ra, u Turkiyaga ko'chib o'tmoqchi, chunki sud qarori bilan u ozod etilgandan keyin Rossiyadan chiqarib yuborilishi kerak edi. U Ispaniyaga 2019 yil 23 oktyabrda ekstraditsiya qilingan. Ispaniya sudidagi Taro nufuzli idorasi Stalin va vor zakonlar haqida gapirdi. Eng nufuzli yuristlardan biri Tariel Aniani
Ispaniya sudida yerosti elitasining mavjudligini rad etadi. U Stalin va Vorzakullar haqida gapiradi. Bu haqda Raspalt yozmoqda. Ispaniya milliy sudida qonunning eng nufuzli o'rlaridan biri Tariel Anyani ustidan sud jarayoni boshlandi. Anyani o'z jinoyat olamidagi yuqori mavqeini rad etib, Vorzakullarni afsonaga aylantirdi. Milliy sudda bo'lib o'tgan sud majlisida prokurorlar Tariel Anyanidan pul yuvish ayblovini qaytarib olishdi. Bu Rossiya tomonining pozitsiyasiga bog'liq. Rossiya Federatsiyasi bosh prokuraturasi Ispaniyadan Vorzakun ekstraditsiyasini topshirish bo'yicha materiallarni olgach, ularda Anyani pul yuvishda ishtirok etganligini tasdiqlovchi biron bir dalil ko'rmaganligini bildirdi. Shu sababli agentlik Ispaniya mafiyozini faqat jinoiy hamjamiyatda ishtirok etgani uchun ayblash majburiyatini olgan taqdirdagina uni topshirishga rozilik berishi mumkin. Uzoq yozishmalardan so'ng Madrid kelishishga majbur bo'ldi. Sudda bu va'da rasman bajarildi. Pul yuvish ayblovi olib tashlandi. Agar mafiyada rahbariyatning qolgan ayblovlari isbotlansa, Anyani 4 yilgacha qamoq jazosiga hukm qilinishi mumkin. Milliy sudning korrupsiyaga qarshi prokurori Xose Grinzav sud jarayonida Anyanini Kutaisi jinoiy tashkilotiga tegishli Vorzakun ekanligini e'lon qildi. Bunga javoban ayblanuvchi kichik nutq so'zladi. U Vorzakunlar afsona ekanligini aytdi. Taroning so'zlariga ko'ra, atama bolsheviklar davrida paydo bo'lgan bo'lib, bu imperiyaning ag'darishga yordam bergan jinoyatchilarni anglatadi. Stalin o'z maqsadiga erishgan va podsholik tuzumining yo'q qilinishiga erishganligi sababli bu tashkilot Vorzakunlar o'z ma'nosini yo'qotdi, dedi Anyani. Uning so'zlariga ko'ra, o'sha vaqtdan beri Vorzakunlar yo'q. Va uning o'zi ularga tegishli emas. Daro shuningdek Kutaisi deb nomlangan jinoiy guruhni ham afsona dedi. Xususan prokuratura hujjatlarida u ushbu uyushgan jinoiy guruhning jinoiy generali ekani aytilgan. Daro versiyasiga ko'ra, u Gruziyada hurmat qozongan, chunki u bu mamlakatda urush paytida o'z vatandoshlarini qo'llab-quvvatlagan va Kutaisidan harbiylashtirilgan bo'linmada general bo'lgan. Suddagi advokatning so'zlariga ko'ra, u ishda qayd etilgan ma'lumotlarning ko'pchiligini bilmaydi va bu mafiya yig'ilishlarda qatnashmagan. Prokurorlarning so'zlariga ko'ra, Taro 2003-yilda Alicante shahridagi Mantivali mehmonxonasida Vorzakun Zaxari Kalashnikovning tug'ilgan kuni munosabati bilan o'tkazilgan yirik jinoyatchilar sammitida bo'lgan. Taroning so'zlariga ko'ra, 2003-yilda Barselonada u Shakro bilan uchrashgan va uni festivalga taklif qilgan. Anyani kelishga va'da berdi. Shuning uchun Mantivalida uning nomiga bir xona bron qilindi. Ammo aslida u boshqa narsalar bo'lgani kabi uchrashuvga bormadi. Men o'zimni nochor his qilmayapman. Men bunday tashkilot yo'qligini qanday isbotlashni bilmayman. Kutaisi, bunday tashkilot yo'q. Men hech qanday jinoyat qilmaganman. Men hech qanday aybdor emasman va menga qo'yilgan barcha ayblovlarni bekor qilishingizni so'rayman, dedi Vorzakun. Daro 2019-yil 23-oktyabr kuni Ispaniyaga topshirilgandan so'ng darhol milliy sudning ehtiyot chorasini qo'llash bo'yicha yig'ilish bo'lib o'tdi. Uning advokatlari Rossiyada qariyb 8 oy ekstraditsiya hibsida bo'lgan direktori uning tanasiga o'rnatilgan datchiklar yordamida u uy qamog'iga yuborilishi mumkinligini ta'kidlamoqda. Ular hatto Anyani qarindoshlari ushbu maqsadlar uchun Barselonada kvartirani ijaraga olganliklari to'g'risida hujjatlarni taqdim etishdi. Shu bilan birga prokuror Taro Vorzakun mafiya vakili jiddiy tahdid ekanligini ta'kidladi. Sudda Ispaniyada osa maxsus operatsiya o'tkazilganda jinoiy general kichik qizini qoldirib to'g'ridan-to'g'ri politsiyaning burni ostidan qochganligini ma'lum qilindi. Vakolatli xizmatlar uni Kataloniyadagi bolalar markaziga joylashtirildi va keyin uni Rossiyaga yubordi. Natijada sud Anyanini qamoqda qoldirishga qaror qildi. U Sato del Real qamoqxonasida qattiq xavfsizlik ostida.